endi mana shuni qaysi paytda uzish kerak mana aytyapmiz bugun e, bu yil yigirmanchi maydan boshladi deb daraxtni eng tepa qismidagi yigirma besh foiz gilos mevasi pishganda uzishga kirishish kerak yigirma besh foizdan oz foizi uzilganda chovlanib ketadi yoki unda ko'p miqdorda gilos e, uh, uzib bo'lmaydi shungchu o'zi shunday hisob kitob qilinadiki yigirma besh foiz eng tepasi bo'lsa undan qolgan qismlarini 25 besh 25 yigirma besh foiz yigirma besh foiz qilib pastga qarab tushib kelaveradi shunda o'zi uch uzum to'rt uzum bo'ladi agar yaxshiroq pishadigan bo'lsa o'ttiz foizdan qilinadi o'ttiz foizdan uch marta uziladi shu foizi yetilmaguncha mumkin qadar kutib turish kerak buni сахарli qandlilik darajasi ham сахарlik darajasi ham и e uni rangi ham o'sha aytilgan 25-30 o'ttiz foiz tepasidan yetilish boshlanganda normalniy holatda bo'ladi uni upakovka qilib uni uzsa bemalol arziydigan bo'ladi